assalomu alaykum hurmatli obunachilar yaxshimisizlar sog' salomatmisizlar kayfiyatlar yaxshimi barchaga yaxshi kayfiyat tilagan holatda keyingi obyektimizni ko'rsatamiz esa o'rtoqlar xazarisda pichoqchida qilindi ber aymka fasonida qilindi mix variantda hozir shuni yaqindan ko'rsataman sizlarga inang esa go'rsatishni davom ettiramiz go'rstib boramiz yana divallarını kamera alışta devam etmemiz. Hürmetli abunatçılar, e, karan etibar benim bunda ne renkler var? Karaba, ne abişni renkler, e, karışmıyor açıkı, tüm ne karışmıyor renkler. ranglarni o'zlarimiz ixtiro lib chiqaramiz har xil rang masalan bir xil кarushniy svetdan 100 xil karushmiyni turi chiqadi qizg'ishdan har xil qizg'ish ranglar chiqadi sarg'ishdan har xil sarg'ish молочный ranglar bularni o'zlarimiz har safar iloji boricha har xil atib chiqarib turibmiz ishlarimiz betakror takrorlanmaydi bir fasadni qilsak ikkinchi fasad shu rangda именнi chiqmaydi ko'rib turibsizlar bir xil ishlangan ustalar dil bilan ishlabdilar bir xil shovob qo'yilgan ina hech yerida kamchilik yo'q 5 mm shovob qo'yilgan bori bo'g'ri kichkina shoob qo'yilgan ina mahsulotimiz shu vaqti qalingdan qilib bergan edik ancha qaling yana mindatib ko'tishim ham mumkin obhiy ellik kvadratlik joy eslatib o'tamiz bu shu Xazar Aslı tumanı bıçaqçı mahallasında kılındı. Bitkənən bir ay ça bolducaması. Hazır indi şuradan görəbəm zakas bəryanlar boldu. Şu arqa küçədə xuday xalasə başqaça rənglərdə mix variantda yenə zakas alıb qoymuşuq. Ulanam xuday xalasə şövləri yolumuz düşsə göz tib ötəmiş ulanam. Heç yerin də yox, maladiz. Yaxşı işləbdilər. ustalar кanецni qo'yganlar ana коричвый темный rangda конецн qo'yganlar чтобы безопасный bo'ladi и keyin yarashib ham turadi devorlar fasad polni 100% foiz bitgan bir shipni hisob olmaganda hamma bir birina qo'shib turibdi yana ham ajoyib shaklda qo'yildi bo'yaldi yana oltin kraskaga eshiklar toza qo'yilgan sokinlar amina toza qilindi shu vaqti kafeldan hurmatli obunachilar youtube kuzatuvchilari hurmatli mijozlar iloji boricha usta topinglar usta bilan kelinglar manna zakaz bermakga чтобы hozir sezon kelib turgani uchun bizar usta yetishtirib bilmay turibmiz masalan xorazmda bir o'n ikki tuman bo'lsa u tumanlar namchalik qishloqchalar bo'ladi nadeyan ko'p zakazlar bo'lib turibdi bizani ustalar ulgurmasliklari mumkin yil oxirigacha shuning uchun qo'limdan ish keladigan usta bilan kelinglar o'lchab аккуратны aytib точно aytib bir ikki kvadrat zаpasi bilan kelinglar ko'nglingizga yoqqan shaklda ko'nglingizga yoqqan dekoratsiyada chiqarib beraman o'zim Aldın nə, zakas bərinlər, ailəcə olsa bir ay aldın, 2 ay aldın. 10 gün aldın dımbomağanda, qıstaqlı gəmənglə. Çünki yəni toy sezonu yetib durubdu. E, Koppa adam toyatsək, şunday bir yaxşı günlər var, həm fasatınmışı, soyuqdan aldın, bitirib qoyun deydi. Qıstağa gəsələ olmazdı, lakin qıstanıp işlənən heçbiri iş, akurat çıxmıdı. Əzizlərsə, yenə suca ayna minə yaxınla yartıb verdim, göz verdim sizlərə. Kanalımızı izləyişdə davam edinlər. Xudahafiz olasa bir-birindən çiraylı, işlərimiz boldu, kılındı. Rəslərlə gəlmə. İndi barıq su video işləb, sümkə atışım gərək. Sizlər üçün göz verdəmiz. Uzaqdan bir göz verəmisdən videomuzu yekunlayım. Karan yine ne çırağıyla görünüp durdu. Uzaktan ağam, yakından yan baştan ağam. yakadığım fason bu. Klasik fason ölmeydi modası. Köpten bana giyatır bu modamız. E, Travertin de abrisopçeler de bu. Azıcık şu gipki kamiğinden kılınıp bu. Biz yani materyalımızda e, köprak çırağıyla görünürdü bu nersemiz. Çünkü renkler tınık yer çıkardı. ko'rib turibsizlar yo uzoqdan ham ko'rsatib berdim mana bu yerni eslatib o'tamiz shu hazad pichoqchidean yerda qilindi de yana zakazlarimiz ko'p bitib turgan obyektlarimiz ham ko'p go'rsishda davom de etamiz iloji boricha hammangizga kattakon rahmat nasib etaversin hammaga shunday fasadlar maorak bo'lsin bu xonadon ham shunday fasad to'ylar bo'laverin iloim Yaxşı günlərdə görüşərik yemiz. Bu belə videomuzun yekunluğuyuz. Hamınıza rəhmət. Xeyr, sağ-salamat olunlar.